Farzandlarimiz, o'g'il-qizlarimiz hayotimiz ziynati. Ertangi kunimizning davomchilari, ummatning umidi, kelajagimizning esa ustunlaridir. Allohdan umidimiz shuki, farzandu arjumandlarimiz ikki dunyoda ham ko'z quvonchimiz bo'lsin. Buning uchun esa ularni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning nabaviy tarbiya maktablarida tarbiyalashimiz lozim. Ushbu nabaviy tarbiya maktabining go'zal namunalaridan so'zlab berishni Islomus portali qoshidagi Qur'on.uz sayti administratori va Islomota jome masjidi imom noibi Hasanxon Qora majiddan iltimos qilamiz, marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Val aqibatu lil muttaqin was salatu was salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadinil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh, muhtaram ustozlar, aziz din qardoshlar, aziz mehmonlar, barchalaringizga yana bir bor xush kelibsiz deymiz. Alloh subhanahu va taolo bugungi majlisimizni payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni tanishimizdagi yaxshi bir omillardan bo'lishini nasib etsin. Yuqorida domlalarimiz bu yilgi shior Rasululloh buyuk murabbiy degan sarlavha shior ostida juda go'zal suhbatlarni taqdim qildilar. Mana hozirgina Zufarjon domlamiz Rasul akram alayhissalotu vassalom tarbiya qilgan sahobalardan namunalarni keltirdilar. Darhaqiqat Rasul akram alayhissalotu vassalomning tarbiya borasidagi yutuqlari, u zotning qilgan ishlarini asosiy bir mezoni ko'rgazmasi bu sahobalar bo'ladi. Hamma tuzum, hamma jamiyatlarda, hamma aytaylik falsafalarda barkamol inson tarbiyasi haqida gap boradi. Barkamol avlod tayyorlash haqida gap boradi, choralar qilinadi, da'volar qilinadi. Lekin odatda aytilgan da'volar ro'yobga chiqmaydi ko'pincha va natijalar aksincha ham bo'ladi. Biz eng halol insonlarni tarbiya qilamiz deb ish boshlagan kommunistlar davlatida hamma poraxo'r o'g'ri muttahamga aylandi oxirida. Nega desa, da'vo zo'r, lekin tarbiya ana ilohiy ta'limotdan uzoq. Lekin payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom katta da'vo qilganlari yo'q. Boshqa bir balandparvoz gaplarni gapirganlari yo'q. Lekin shunday namunalarni ko'rsatdilarki, u zot alayhissalotu vassalom tarbiya qilgan juda qisqa vaqt, 20 yil, 23 yilda qilgan tarbiyalari natijasida dunyo tarixida misli ko'rilmagan avlod bunyod bo'ldi. Qayerdan bunyod bo'ldi? Rim, Fors madaniyati singari madaniyatli bir jamiyatni soyasida emas, zaminida emas, balki jaholat botqog'ida jaholatni cho'qqisiga chiqqan xalqdan mana shu qisqa muddatda ma'rifatni eng yuksak cho'qqilarini zabt etgan avlodni yetishtirdilar. Bunga tarix guvoh. Bu quruq gap, quruq safsata emas. Tarix guvoh, voqelik guvoh, insoniyat, bashariyat guvoh. Xo'sh, ana o'shanday avlodni yetishtirish, demak, Rasul akram alayhissalotu vassalom ko'rsatgan ish ekan. Demak, bu ham u zot alayhissalomning go'zal o'rnaklarining bir qismi hisoblanadi. Rasululloh go'zal o'rnak deganda faqat namozda, ro'zada, hajda emas. Hayotning barcha jabhasida, barcha sohalarda, jumladan farzand tarbiyasida ham Rasululloh eng go'zal o'rnakdirlar. Rasulullohning tarbiyalari haqida har qancha gapirsak, gap ko'p, lekin asosiy nuqtalar nimalar deydi? U zot tarbiya qilishda, tarbiya borasida qaysi nuqtalarga e'tibor berganlar? Mana shu nuqtalar haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz. Rasul akram alayhissalotu vassalom tarbiya borasida ko'rsatgan eng birinchi nuqta, eng birinchi omil bu shaxsiy namuna bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'zlari sahobalarga aytgan gaplariga amal qilish bilan shaxsiy namuna ko'rsatganlar. Ba'zan sahobalarga aytmagan gaplarini o'zlari qilganlar. Nafl namozlar, qo'shimcha amallar qilganlar. Sahobalarga buni ta'kidlab ham o'tirmaganlar, lekin sahobalar shaxsiy namuna orqali u zotdan o'rnak olib tarbiya topganlar. Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhuma bolalik vaqtlari aytadi, Imom Buxoriy rivoyat qiladilar.
xolam maymunaning uyida xolam bilan birga tunab qoldim. O'sha kecha Rasul akram alayhissalom biz bilan birga yotdilar. Bolishning yostiqning bir tomonida Rasululloh, bir tomonida xolam bilan men bosh qo'yib uyquga ketdik. Kechaning bir paytida payg'ambarimiz alayhissalom o'rinlaridan turdilarda, xonada turgan meshga borib tahorat oldilar va kelib jaynamozda turib namoz o'qidilar. U zotni ko'rib men ham uyg'ondim. Turib meshda Rasululloh tahorat qilgandek tahorat oldimda u zotning yonlariga kelib namozga turdim. Kechasi tahajjud namozi. Chap tomonlariga turgan edim, boshimdan ushlab o'ng tomonga o'tkazib qo'ydilar. Ana shaxsiy namuna. Kechasi tur bolam u hokazo deyotganlar yo'q. Turdilar, shaxsiy namuna sahoba Rasululloh akram alayhissalotu vassalomdek tahorat olmoqda, namoz o'qimoqda. Abdulloh ibn Amr roziyallohu anhu aytadi. Rasululloh akram alayhissalotu vassalom uyimizga keldilar, men yosh bola edim. Onam meni chaqirib qoldilar. "Hay bolam, ke, bir narsa beraman" dedilar. Keluvdim. Payg'ambar alayhissalom, "Bunga nima bermoqchisan hozir?" deyudilar. "Onam xurmo bermoqchiman" dedi. Shunda u zot, "Unday bo'lsa yaxshi. Agar biror narsa bermay bolangni yolg'ondan chaqirganingda, seni yolg'onchiligingga shu kifoya qilar va bunga u ta'sir qilardi" dedilar. Demak, shaxsiy namuna bu tarbiyadagi birinchi omil hisoblanadi. Ota-ona har qancha nasihat qilsin, har qancha balandparvoz gaplarni gapirsin, kitob o'qitsin, boshqa qilsin, lekin shaxsiy namunachalik farzandga ta'sir ko'rsata olmaydi. Ikkinchisi, nasihat qilish va nasihat uchun munosib o'rin tanlash. Payg'ambar alayhisolatu vasallam shaxsiy namunaning o'zi bilan kifoyalanmaganlar, balki nasihat qilganlar va nasihat uchun munosib o'rin tanlaganlar. Misol uchun Umar ibn Abu Salama, Ummu Salama onamizning oldingi turmushlaridan ko'rgan o'g'illari Rasululloh akram alayhisolatu vasallam bilan birga xonada istiqomat qilardi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bilan birga dasturxonda o'tirgandik deydi Umar ibn Abu Salama. Birdan men laganga qo'l cho'zmoqchi edim. Rasululloh akram alayhisolatu vasallam, "Ya g'ulam, hoy bola, to'xta. Sambillah, oldin basmala ayt. Va kul bi yaminik, o'ng qo'ling bilan ye. Va kul mimma yalika, va oldingdan olib ye." Mana haligi gapni, agar shu gapni dasturxonda ustida, ovqatni ustida aytmasdan boshqa joyda aytsa, esdan chiqib ketishi mumkin edi. Lekin aynan ovqatni ustida, dasturxon ustida dasturxon odobini o'rgatish. Sayohat vaqtida sayohatni odobini o'rgatish. Mana shunday nasihat uchun o'rin tanlash ham nabaviy bir namuna hisoblanadi, nabaviy bir uslub hisoblanadi. Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu aytadi. Rasululloh akram alayhisolatu vasallamga mingashib ketayotgan edim. U zot alayhisolatu vasallam, "Ya g'ulam" dedilar. "Hay bola" dedilar. "Labbay ya Rasululloh" dedim. "Ihfazillaha yahfazuka, ihfazillaha tajid tujahaka" dedilar. Allohning buyruqlari qaytariqlarini rioyasini qil, Alloh sening rioyangni qiladi. Allohning rioyasini qil, Allohni hamisha qarshingda topasan. Sayohatdagi safarda ketayotgan odam. Demak, mana shu paytda demak, ong forig bo'lib turibdi. Mana shunday nasihatni qildilar. Farzand tarbiyasida eng yana bir uchinchi omil bu farzandlar o'rtasida adolat qilish bo'ladi. Nu'man ibn Bashir roziyallohu anhu aytadi, "Men otam bilan Rasululloh huzurlariga keldim. Otam bir bog'ni menga bermoqchi edi. Rasulullohni guvoh qilmoqchi edi. U zot aytdilarki, boshqa bolalaringa ham shunaqa narsa beryapsanmi?" dedilar. "Yo'q, boshqa bolalarimga bunaqa narsa bermayapman" dedi otam. Shunda Nu'man ibn Bashir aytadilarki, Rasululloh akram alayhissalotu vassalom, "Agar bolalaring katta bo'lganingda, ulg'ayganingda senga bir xilda yaxshilik qilishni istasang, ularni o'rtasida adolat qil. Adolatsiz narsaga men guvoh bo'lmayman" dedilar. Demak, farzand tarbiyasida ularni o'rtasida adolat qilish ham eng yaxshi omil hisoblanadi. Iqtidorga qarab sohalarga ajratish. Demak, to'rtinchisi iqtidorga qarab sohalarga ajratish. Farzandlar tarbiya qilishda hammasi bir xil kasb, bir xil soha odami bo'lish shart emas. "Nega sen akangga o'xshamaysan? Nega ukangdaqa ish qilmaysan?" deyish noto'g'ri. Alloh har kimni har xil iqtidor bilan yaratadi. O'sha iqtidoriga qarab yo'naltirish bu nabaviy uslub hisoblanadi. Mana Zayd ibn Sobit roziyallohu anhu Rasululloh Madinaga kelganlarida Qur'on o'qib berganlar. A'lo surasi, g'oshiya suralarini o'qib berganlar. Boladagi zehnni, xotirani ko'rib, "Bu bola suryoniy tilini o'rgansin" deganlar. Yuqorida domla aytgandek, tilni o'rgansin, menga kotib bo'ladi deganlar. Nega? O'shanga iqtidori baland. Hazrat Ali roziyallohu anhu
mergan odam bo'lganlar, jangovar odam bo'lganlar. U kishini o'sha sohaga, harbiy sohaga yo'naltirganlar. Ibn Abbos roziyallohu anhu mani masalan tafsirga ko'proq targ'ib qilganlar. Ibn Mas'udni fiqhga, Ubay ibn Ka'bning talaffuzlari Qur'onga nihoyatda mos ekan. Hatto kelib aytganlarki, Alloh menga Bayyina surasini senga o'qib berishimni buyurdi dedilar. Allohu sammani, Alloh meni nomimni aytdimi dedi Ubay. Rasul akram alayhissalotu vasallam ha dedilar. Shunda Ubay yig'ladi. Ana Rasul akram alayhissalotu vasallam kimga bo'lsa, nimaga iqtidori bor, ana o'shanga yo'naltirganlar. Hazratning ustozimiz Shayx hazratlarining uslublari xuddi shundoq edi. U kishini gaplarida bir zo'r qoida bor edi. Men qori bo'lsam, olim bo'lsam, o'zim bo'lsam degan hammada orzu bor. Lekin aytadilarki, ummatga qaysi sohada yaxshi foyda yetkazasiz? Birov masalan tili kelmaydi Qur'onga o'zi, tajvidi zo'r olmaydi. U zo'r ustozda 10 yil o'qsa ham undan zo'r ustoz chiqmaydi. Lekin tafakkuri zo'r. Masalan qiyosga zo'r. U fiqh o'qsin. Qur'onni o'ziga yarasha o'qsin deydi. Endi u fiqhga harakat qilsin. Nega desa, fiqhda ummatga uni foydasi ko'p. Qiroatga qilgan harakatidan ko'ra fiqhda u izlansa, yaxshi ummatga yaxshiroq natija beradi. Biroq boylik pul topishga iqtidori ko'p, iqtidori baland. Uni ming hujraga o'tirgizib olib, yoniki partaga o'tirgizib o'qitsangiz, undan zo'r olim chiqish qiyin. Lekin savdani aytaylik, u yoqdan kirib, bu yoqdan chiqib ketadi. U mana shu sohada ummatga xizmat qilsin. Rasul akram alayhisolatu vasallamning tarbiyalari shunday edi. Bolalar huquqini himoya qilish, bu ham farzand tarbiyasida nihoyatda muhim omil. Farzandlar ko'pincha huquqlari poymol bo'lgandan cho'kadi, irodasi bukiladi, bir umr o'ziga kelmaydi. Shuning uchun farzandlarning huquqini himoya qilish Rasulullohning tarbiyadagi eng buyuk namunalardan edi. Bunga Imom Buxoriyning sahihlarida rivoyat bor. Sahl ibn Sa'd roziyallohu anhu aytadi, Rasul akram alayhisolatu vasallamning o'ng tomonlarida bir bola o'tiruvdi. Chap tomonlarida Abu Bakr Hazrat Umarga o'xshash katta kishilar, yosh ulug' kishilar o'tirgan edi. Rasulullohga ichimlik tutildi. Ichdilar. Sunnatga ko'ra sadrul majlis, majlisda peshvo bo'lgan odamning o'ng qo'lidan beriladi. Chap qo'lga, o'ng qo'lga bersalar yosh bolaga berishlari kerak. Chap qo'lda esa katta yosh kattalar o'tiribdi. Rasul akram alayhisolatu vasallam bolaning huquqini himoya qilib aytdilarki, "Hoy bola, agar izin bersang, men ichimlikni mana bu katta odamlarga bersam" dedi. Odobni qarang, axloqni qarang, tarbiyani qarang. Bolani yoshligidan huquqini bilishga o'rgatyaptilar. Seni huquqing asli, men o'ng tomonimda o'tiribsanmi? Mendan keyin ichimlik ichishing, ichish seni huquqing. Lekin izin bersang, yoshi ulug'larga beraman. Haligi bola ham nabaviy maktabni bolasida, asli saodatni bolasida. Buni beravering demadi. Yo Rasululloh, Allohga qasamki, boshqa sohada emas, lekin sizdan oladigan nasibamda men birovni o'zimdan ustun qo'yolmayman dedi. Rasul akram alayhisolatu vasallam ichimlikni unga berdilar, keyin boshqalarga tutildi. Bolalarga o'yinchoq olib berish. Buni ko'pchiligimiz qilayotgan bo'lishi mumkin, lekin buni Rasul akram alayhisolatu vasallamning sunnatlaridan desek, bu savob bo'ladi. Oyisha roziyallohu anhoning qo'g'irchoqlari bor edi, o'yinchoqlari bor edi, dugonalari bilan o'ynardi. Aytadilarki, bir kuni Rasul akram alayhisolatu vasallam tokchadan pardani ochuvdilar, meni o'yinchoqlarim turuvdi. Nima bu dedilar? Ha, meni qo'g'irchoqlarim dedim. Bitta otni qanoti ham bor ekan. Rasululloh, bu otingni qanoti bor, otda ham qanot bo'ladimi? Dedilar. Oyisha roziyallohu anha ham ziyrak ayol edi. Eshitmaganmisiz, Sulaymonni uchar gilomlari bo'lgan, uchar otlari bo'lgan. Ha, bu ham o'shunaqa otda dedim, dedilar. Ana shunday, demak, ularga yoshliklariga yarasha o'yinchoqlar olib berish. Mana Abu Abu Umayr ma fa'ala Nughayr. Abu Umayr, Nughayr nima bo'ldi dedilar-ku. Ana o'sha bolaga o'yincha o'ynash uchun olib berilgan qush edi. Ulamolar mana shundan bolaga o'ynashi uchun, mavjudotlarga rahm shafqatni o'rganishi uchun, ularga boqib berish uchun qush va shunga o'xshagan narsalarni sotib berish mumkin degan hukmni olganlar. Abu Ya'lo Hazrat Aliydan rivoyat qiladi. Hazrat Ali roziyallohu anhu aytadilarki, men har kuni tongda Rasul akram alayhisolatu vasallamning oldilariga keladigan bir vaqtim bo'lardi. Bir kuni kelsam, payg'ambar alayhisolatu vasallam chiqdilarda, bugun farishta kelgan edi, kirgani unamadi. Nega desam, karavatni so'rini oyog'ini tagida, so'rini tagida bir kuchuk bor ekan. O'shani chiqarsang, keyin biz farishtalar kiramiz, chunki farishtalar it bor joyga kirmaydi dedi, dedilar. O'sha kuchuk Imom Husaynning kuchiga o'g'an ekan. Imom Husaynga kuchuk boqib berishgan ekan. O'sha Imom Husaynni o'ynab yuradigan kuchugi bo'lgan ekan. Lekin haligi farishtalardan haligi gap eshitilgandan so'ng
it boqish qaytarilgan ekan. Ana. Demak, kichik demak mumkin emasmi? Lekin boshqa narsani, masalan, mushuk boqib berish, qush boqib berish, demak, bu ham farzand tarbiyasida o'yinchoq qilib berish qatoriga kiradi. Rasul akram alayhisolatu vasallamning yana bir xislatlari hech farzandlarni, sahobalarni koyimaganlar qattiq. Anas ibn Malik roziyallohu anhu aytadilarki, 10 yil xizmat qildim. Biror marta nega buni bundoq qilding, nega buni bundoq qilmading deganlari yo'q. Hatto aytadilar, bir kuni chiqib esimdan chiqib, Anas ibn Malik aytadilarki, men ko'pincha esimdan chiqarib qo'yardim ba'zi buyruqlarini. Rasululloh akram alayhisolatu vasallam koyimasalar ham ahli baytdan kimlardir koyardi. Shunda uzot qo'yaveringlar uni. Taqdirda yo'q ekan bo'lmabdi-da, derdilar, indamay ketardilar. Duo eng kuchli omillardan biri. Farzand tarbiyasidagi eng muhim omillar. Rasululloh alayhissalotu vasallam qo'llagan omillar, o'zot tasdiqlagan omillardan biri duo. Farzand haqqiga duo qilish. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam sahobalarining ko'plari haqqiga duo qilganlar. Ibn Abbos roziyallohu anhu aytadi, Rasululloh meni bag'irlarga bosib turib, Allohumma allimul hikma dedilar. Alloh bunga hikmatni o'rgat dedilar. Yana aytdilar, Alloh bunga ta'vilni bildir, va allimhu ta'vil. Alloh bunga ta'vilni o'rgatgan, bayonni bergan dedilar. Anas ibn Malik roziyallohu anhuma anhu aytadilar, onam Ummu Sulaym Rasulullohning huzurlariga keldilar. Ya Rasululloh, xodimuka Unays ud'ulloha lahu dedilar. Xodimingiz Anas haqqiga duo qiling dedilar. Ana duo olishni ham, farzandlarga duo olishni ham Rasululloh akram alayhisolatu vasallam tasdiqladilar. Ta'lim berdilar va duo qildilar Anas ibn Malikning haqqiga. Alloh buni bola chaqasi molim mulkiga baraka ber, ko'paytirgin dedilar va duolari ijobat bo'ldi. Demak, nabaviy tarbiyada, farzand tarbiya qilish, yosh avlod tarbiya qilishda mana shu nuqtalarga e'tibor bersak, inshaalloh juda maqsadga muvofiq bo'ladi. Bular hammasi degani ham emas. Biz esimizga kelganicha, o'zimiz bilganimizcha, topganimizcha aytgan bo'ldik. Alloh yana bu yo'lda yaxshi muvaffaqiyatlarni hammalarimizga ato qilsin. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.